Charchadim. Ey hayot, kaftingni bir muddat uzat. Qay taraf ketishim ko'rib olayin. Kaftingda raqsga tushayin, kuzat. Kimlar uchun mayli yomon bo'layin. Negadir har safar qiynaysan meni. Yaxshi deganlarim ko'nglim og'ritar. Gohi yomon ko'rib ketaman seni. Shuncha zulm qilding, qo'ya qol, yetar. Yolg'iz o'tgan deding, mana yolg'izman. Qo'limda hech qanday imkoniyat yo'q. Aytchi, nima qilay, bugun ojizman. Taqdir yozganmishsan misoli bir o'q. Indamagin deding, ig'vo qilishsa. Xudoga solib qo'y, olishar jazo. Shunda ham ortingdan agar kulishsa, ular tanlagan yo'l demakki xato. Yaxshilik qilganni qadrla deding. Agar bilishmasa, sekin suvga ot. Har safar qaytarding, sen nohaq eding, meni tushunmaydi biror yaxshi zot. Indamay qo'ygandim, u qo'rqoq dedi. So'zlasam, har so'zim emishki soxta. Hatto aqlsizlar menga dars berdi. Ey hayot, charchadim, shu yerda to'xta. O'zgaray oz fursat, bo'lay sal tetik. Ko'zguga aylanib qo'ya qolayin. Sekin quyoshga ham qaray olay tik. Ko'zguga qarashsa, qasos olayin.